Assalomu alaykum barchangizga. Kanalimga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga mana uloqchani kallasini kalla pocha qilishni ko'rsatib beraman. Mana oyoqchalari. Mana ko'rib turganingizdek tozalab olganman. Ana endi buni ichiklarini mesrobkadan chiqazib olib, ichiga solib, bizni Qashqadaryoda choppa deyishadi. O'shanaqa choppa qilib tarla berishni ko'rsatib beraman sizlarga. Endi qozonimizga 2 litr suv soldim. Endi kalla pochalarimizni bambinisini solib olamiz. Faqat kallani 54 ta oyoqda. Chunki buni yaxshilab bir qaynatib, to'kib tashab, undan keyin yana boshqa suv solib qaynatib olaman. Hozircha bir qaynab olguncha choppasini tarlab turamiz. Suv bitta qaynab chiqquniga qadar masrobkadan chiqarib olish uchun ichaklarni maydalab olamiz. Chunki menda unaqa tokli masrobkalar yo'q. Men oddiy masrobkadan foydalanaman. Mana bularni maydalab qulayroq qilib kesib olamiz. Mana go'shtlarni maydalab oldim. Ana endi buni mana qorinchasi o'sha qorinda tiga solamiz. Hozir buni mana to'g'ramizni qo'yib, mana ozgina mesrobkadan chiqazib olamiz. Mana menda aytganimdek oddiy mesrobka chiqazib olamiz. Mana mesrobkadan go'shtlarni chiqazib oldim. Mana kallamizni bitta qaynatib olaylik. Endi buni suvdan chiqazib tashab, to'kib tashaymiz. Go'shtlarni chiqazib olib ichidan yana mana suv solib olaman 2 litrda. Mana endi buni qaytadan qozonimiz ichiga solib olamiz. Suv kamlik qilib qoldi 2 litr suv solganim. Yana hozir ustidan mana 1,5 litr suv soldim. Mana sop qo'ydik. Kalla bilan oyoqlar qaynaguncha mana choppasini tayyorlab olamiz. Qaynab turgan sho'rvamizga endi mana bu yoqda 1 dona sholg'om, 1 dona sabzi, 2 dona kartoshka, 1 dona piyoz to'g'rab oldim. Hammasini qaynab turgan sho'rvam ichiga solib olaman. Mana sho'rvaga solib oldim hamma narsani. Endi ozgina mana qoshiqchada, kichkina qoshiqchada sosinglar ham bo'lasizlar. Tamir solib aralashtirib olaman. Mana Qashqadaryocha kalla sho'rvamiz tayyor. Ko'ryapsizlar hamma kallalarni juda ham mazali bo'lib pishgan. Hozir men sizlarga buni suzib olib, raganimizga ichini ochib ko'rsataman. Oyoqlari rossa ezilib mazali bo'lib pishibdi. Mana bu chopamiz. Endi mana sho'rvalarni suzib olamiz. Sho'rvalari ham nasa mazali pishgan mana. Mana endi men sizlarga hozir tikilgan choppachani ichini ochib ko'rsataman. Qoplarini yurib tashlaymiz.
mana buni. Oyoqlar mana. Ushlari aytiladigan darajada juda ham mazali bo'lib pishgan. Mehnatimni qadrlab oxirigacha tomosha qilganingiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolaman. Kanalimga yangi bo'lsangiz, like bosib obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolargacha ko'rishguncha.